Vodiysiga kelishlikdan maqsad Al-Asad o'zi nima? Qori domla yaqinda suhbat qurganlarida Odam Ato bilan Momo Havo uchrashgan joy mana shu Rahmat tog'i. Mana shu joyda Odam Ato duo qilganda gunohlari mag'firat bo'lgan ekan. Eshitinglar. O'shanda jannatdan quvilganda va chiqqanlarida gunohlar mag'firat bo'layotganda Allohdan so'raganda duo qilgan ekan Odam Ato ham. Ey Alloh, Rasuling Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni haddi hurmati gunohlarimni kechirgin. Qarang duoni. Odam Ato ham duo qilgan ekan. Rasululloh Muhammad sallallohu alayhi vasallam tilga olib. Shunda gunohlar mag'firat qilib, Odam Atodan so'ragan ekan, sen qanday so'nggi ummatim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni bo'lishligini bilding deganda, jannatdan chiqayotganimda qo'liganimda jannat eshigining tepasiga Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam deb yozilgan edi. Arshda bir yozuvni ko'rdim deydi yana. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan so'zni ko'rgan edim deydi. Qarang, Odam Otaning so'zlari bu. Demak, manbalarda 300 yildan keyin ko'rishadi deydi. Mana bu Rahmat tog'i. O'sha ko'rishgan joy, duolar maqbul bo'lgan joy. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam eng so'nggi xutbalarni ham mana shu joyda o'qigan. O'shanda tuyalar o'sha xutbalarni ko'tarmasdan cho'kib qolgan deyiladi. Endi so'zni boshlaymiz. Arafat o'zi nima? Bir ma'nosi keladi Arafat uchrashuv. Kim uchrashdi? Odam Ato bilan Momo Havo uchrashdi. Arafda o'rganib oldingmi, o'rgandingmi degan ma'no chiqadi. Nima o'rganadi? Mana shu joyda Ibrohim alayhissalomga haj arkonlarini o'rgatgan joy Arafat vodiysida bo'ladi. Endi mana siz kelib turibsiz. Allohning chaqirig'i Ibrohim alayhissalomning chaqirig'i bo'lgan bo'lsin. Mana shu joyda hojilarimiz, eshitinglar, Ibrohim alayhissalomga haj arkonlarini o'rgatib qo'ydimi? Demak, al hajju mashaqqatun, al haj, ya'ni haj mashaqqat bo'ladi. O'shaning bir farzi Arafat vodiysida turib duo qilishlik bo'ladi. Zulhijjaning 8-kuni Minoga joylashadi va mana shu joyda bomdod namozidan oldin so'ng mana shu Arafat vodiysiga kelib hojilar tinmay duo qilib turishadi. Arafat vodiysida duo qilib, ibodat qilib chiqsak, chaqaloqda qanday gunoh bo'lmaganda, haj arkonlari bajarilganda o'sha gunohlardan to'kilgan holatda, mag'firat qilgan holatda chiqilar ekan. Demak, peshin bilan asr jam qilib o'qilinar ekan. Shom bilan xufton. Nima uchun? Vaqtlarni qizgangan holatda o'sha duo qilib turayotgan joy Arafat vodiysida bo'ladi. Mana shu Arafat vodiysida duolar qilinadi. Alloh taolo osmondan yer osmoniga yaqin kelar ekanda maqtanar ekan. Hamma farishtalarni yig'ar ekan. O'shanda boshlab qori domla suhbatlarda sizlarga aytib qo'ydi. Farishtalar o'sha boshlig'i bilan insoniyatni yaratayotganda qarshi bo'ladi. Yaratmang, bu bir-birini qonunni to'kadi, bir-birini o'ldiradi, g'iybatlar, har xil nima yomonliklar qiladi deganda ham Alloh ismi bilan insoniyat yaratildimi? Demak, haj arkonlari bajarayotganda Arafat vodiysida to'plangan vaqtida yer osmoniga yaqin kelib, farishtalarni qaranglar der ekan. Qaranglarki, bu yaratgan insonlar uzoqdan yaqindan kelyapti, qiynalgan holatda, boshlari, sochlari to'zigan holatda, qiyinchiliklarga bardosh bergan holatda keladi. Meni roziligimni olishlik uchun keladi. Men sizlar mana shularni hammasini ko'ringlarki, ularni gunohlarini kechiraman der ekan. Gunohlarni kechirayotgan joy shu Arafat vodiysida bo'ladi. Endi eshitinglar. Duolar mustajob bo'layotgan tun bo'ladi. Qalbga solinglar. Duolar mustajob bo'layotgan kun bo'ladi. Qalbga solinglar. Duolar mustajob bo'layotgan tun Ramazon oyida belgilab qo'yadi. Ya'ni aniq vaqt bo'lmasa-da Ramazonning 3-10 kunligida Qadr kechasi bor. Qadr kechasi, Qadr kechasida tun, o'sha tunda duolar mustajob bo'ladi. Endi yil oyga olsak, duolar mustajob bo'layotgan kun Arafat kuni aniq kun bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Demak, haj arkonlarini bajarayotganda duolar mustajob bo'layotgan kun Arafat vodiysida bomdod namozidan so'ng to shom namozigacha tinmay duo qilib, gunohlarni mag'firat qilayotgan mana shu joyda, rahmat bog'ida, Odam Ato uchrashgan joyda, shu joyda Odam Atoning gunohlarini Alloh kechgan vodiyda duolar mustajob bo'layotgan kun Arafat kuni bo'ladi. Biz nima uchun kelamiz, hojilar? O'sha duolar mustajob bo'layotgan kun bo'lmasa-da, duolar mustajob bo'layotgan maqom o'rnida, Arafat vodiysida duo qilishliklarga nasib. Nima uchun? Makka shahrida deydi, yoziladi. Ulamolar, ustozlar suhbat qilganimizda duolar mustajob bo'layotgan maqom o'rinlari biri haramda, Ka'bada bo'lsa, Ka'ba atroflarida, Multazamda, Rukn Yamoniyda, Hijr Ismoilda, bo'layotgan maqom o'rni Arafat vodiysi hisoblanadi. Shuning uchun biz kelamiz. Mana shu joyda Umra safariga kelishadi. Haj safarida albatta turishadi. Umraga kelganlar ham Allohdan umid qilib, mana shu joyda duolar qilib ketishadi. Mana sizlarga ham bugun bir vaqt ajratildi. Mana shu joyda Arafat vodiysiga kelib duolar qilishlik Alloh nasib qilsin. Ibrohim alayhissalomga Alloh hajga chaqir deb o'rgatgan joy shu bo'ladi. Ibrohim alayhissalom men chaqiraman, ya'ni chorlayman, kim qanday keladi, hech kim yo'q deganda, sen chorla, chaqirib olish mendan deydi. Sizlarni ham Allohning chaqirig'iga labbay deb kelayotgan o'sha chaqiriqlar sizlarga ham eshitilgan bo'lsin. Va qiyomatgacha deydi, chaqaloqmi, tug'ilayotgan chaqaloqlar kelajakmi, hammasi umra haj safariga kelsa, Allohning chaqirig'ini eshitganlar kelar ekan. Ibrohim alayhissalomning chaqirig'ini eshitganlar kelar ekan. O'shalarning chaqiriqlarini eshitgan bo'lib, Allohning chaqirig'iga labbay deb deganlar qatorida bo'ling. Endi azizlar, mana shu Arafat vodiysida bir duolar qilinadi. Duolar qanday bo'lsin? Yuqorida ham aytdik. Uchta vakil bo'ladi. Men har bir hojilarga aytaman. Nima uchun? Uchta vakil bor. Birinchisi birga umra haj qilganlar, ikkinchisi Qur'onni birga yod olganlar, uchinchisi shahid ketganlar. Muhabbat bilan ibodat qilarkan, bir-biriga opa, bir-biriga aka, bir-biriga ota bo'lib qolarkan. O'shalarda biri jannatga tushsa, Allohning izni bilan gunohlari mag'firat bo'lib jannatga tushsa, jannat eshiklaridan kirmasdan Allohga xitob qilar ekan. Men falonchi bilan umra qilgan edim. Men falonchi bilan Qur'onni yod olgan edim. Men falonchi bilan, ya'ni shahid ketgan edim. Ular qani? Gunohlari bo'lsa mag'firat qiling. Mag'firat qiling deb Allohga duo qilar ekan. Alloh Karim zot, Alloh Halim zot o'shalarni gunohlarini mag'firat qilib, do'stiga aytarkanki, qo'lidan ushlab jannatga olib kirib ketishlikni imtiyozlarini berishar ekan. O'shanday umra qilganlar, o'shanday haj qilganlar, o'shanday Qur'on birga yodlaganlar qatorida bo'ling. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. Har bir amal niyatga bog'liq bo'ladi. Mana uylarda muhabbat bilan niyat qildingiz. Mana kelolmay qolganlar bor, haqqimizga duo qiling deganlar bor. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ham umra safariga ketayotgan sahobiylarga meni ham bir duo qilib qo'yinglar deb aytishar edi. Umra o'zi nima? Umra bu sunnat, uning kafforati nima? Qalb qiling. Gunohlardan forig' bo'lishlik faqirlikni ketkazadi. Demak, mana shu Arafat vodiysida kelinglar duo qilaylik. Umralarimizni Alloh taolo dargohida qabul aylab, bizni faqirliklarimiz ketib, bizni jo'natganlarni biriga va'da qilingan, biriga 1000 dinor va'da qilingan. Yana kelasi yillarda haj arkonlarida bardavom bo'lishlik hammangizga nasib bo'lsin. Duo qilganlaringda jumla mo'minlar haqqidan so'rang. Yelkangizda bir farishta turadi. Siz bir kishini haqqiga duo qilsangiz, u shunday der ekan: o'sha yaxshi niyatlaring avvalambor seni o'zingga bo'lsin.